Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam aytadılar, mumun bende namaz okusa nima bo'lishi to'g'risida aytinglarchi dedi. Bir odamni hovlisidan ariq oqib o'tadi. Haligi odam o'zining hovlisidagi ariqda bir kunda 5 marta cho'miladi. Aytinglarchi, o'sha odamning badanida kir qoladimi dedilar. Yo'q, qolmaydi. Bo'lmasa 5 vaqt namoz ham shunaqa. 5 vaqt namozni ixlos bilan, xushu bilan yaxshilab banda odam etib tursa, ana shu kunda uni ichki kirlari ham qolmaydi, yuvilib ketadi. Mana shu holatni biz o'rganishimiz kerak. Bular quruq gap emas, voqelikda bo'lgan gap. Sahobaga ikromlar rivoyat qiladilar. Ra'aytu Rasulullohi sallallohu alayhi va sallama yusolli va fi sadrihi azizun arraha ka azizur raha aw al mirjali min al buka. Men Rasul akram alayhissalotu vassalomning namoz o'qiyotganlarini ko'rdim dedilar ravi. U kishi o namoz o'qiyaptilar u ko'ksilaridan yig'ini asoratidan tegirmonni gurullashiga o'xshagan ovoz chiqib turibdi. Yoki qozonni qaynashiga o'xshagan ovoz chiqib turibdi. Sarvari olamning namozlari bu. Gunohlarini avvalgisi yu oxirgisi kechirilganligi Qur'onda e'lon qilib qo'yilgan zotning namozi bu. Endi biz kim bo'lishimiz kerak? Qandoq qilishimiz kerak? Bunday namozlarni ado etish payg'ambar alayhissalotu vassalomning sahobalarida ham namoyon bo'lgan. Abdulloh ibn Zubayr ulug' sahobiy, buyuk sahobiyning o'g'li Zubayr ibn Avomning o'g'li. Bu ulug' sahobiy boshqalardan alohida farq qiladigan joyi, bu odamni qorniga birinchi bo'lib ona sutidan oldin Rasulullohning tupitkilari kirgan. Hijratdan keyin hijratni urinishlari, qiyinchiliklari, Madinaga borib tushgandan keyin musulmonlarning oilasida farzand tug'ilmay qolgan. Shunda dushmanlar gap chiqargan, biz bularni sehrlab qo'ydik, bular bola ko'rmaydi endi deb. Shunda Oysha onamizning opalari Asma radhiyallohu anha Zubayr ibn Avam ayollari homilador edilar. Rasululloh juda katta ehtimom berardilar. Shu bola tezroq tug'ilsa edi, mashinalarning gapi yo'q chiqsa edi deb. Hoy qaraylar, Asmoni chirog'i yonib turibdi, tinchmikin boringlar deb turardilar. Haqiqatan bola tug'ilishi bilan ota-onasi bilib turibdi nimaligini. Hali onasiga bermasdan Rasululloh huzuriga ko'tarishib kelgan. Mana shunda ulug' zot. Ana shu narsalar bu kishining ulug'ligiga ham yetdi. Zubay Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhu namoz o'qib qoyim turganlarida ustlariga qushlar kelib qo'nar edi. Jonni asorati qolmas edi u kishida. Boshlariga, yerkalariga yog'och deb o'ylab qushlar kelib qo'nar edi. U kishi qiroat qilib turardilar. Ka'bai Muazzamaning yonida bunda xatim degan joy bor, o'rab qo'yilgan. Shunda namoz o'qib turganlarida tosh qulab choponlarining yarimini yirtib ketgan, bilmasdan namoz o'qiyurgan. Bilmaganlar. Namozni o'qib borib qarasa, tosh tushibdi, choponning yarimi yo'q, yirtiq. Anaqa, mana undaqa namozlar bo'lgan. Maymun ibn Mehron Muslim ibn Yasardan rivoyat qilib aytadilarki, u kishi namoz o'qiganlarida shunday o'qirdilarki, bir kuni masjidni ichida namoz o'qib turganda masjid yiqildi deydi. Masjid yiqildi, qo'shinisi bozor edi. Bozorda bitta odam qolmasdan qochib ketdi masjidni yiqilganidan. Haligi odam yiqilgan masjidni namozini o'qiy bilmadi deydi. Namozni nimani? Masjid yiqilganini bilmadi. Mana bundaqa, demak, namozlar o'qiladi. Abdulloh ibn Zubayrni aytdik. U kishidan yana boshqa bir o'g'illari Urva ibn Zubayr. Hisham ibn Zubayr degan u kishini
o'g'illari ham bo'lgan, nabira Madinani ayonlaridan bo'lganlar. Butun ahli Madina otalarini ulug'ligidan, boshqasidan, o'zlarini fazlilaridan hurmatlari nihoyatda zo'r. Allohning mehribonchiligi oyoqlariga qorason kasali tushibdi. Yuqoriga ko'tarilib kelyapti kasal. O'sha davrning eng hoziq tabiblarini ko'pchilik kattalar olib kelib, bu ulug' zotni ko'rsatishibdi. Tabiblar maslahat qilib, oyog'ini kesmasa bo'lmaydi, kesish kerak. Bemor kesinglar. Yaxshi, unaqa bo'lsa sizga banj beramiz. Banj degani hozirgi kundagi qora doriga o'xshagan narsa. Yegan odam o'zini hech narsani bilmay yotib qoladi. Hech narsani sezmaydi, shunda oyog'ini kesishmoqchi. Yo'q, men banjni dedi, unaqa qilmayman, u narsaga ko'nglim ko'tarmaydi, bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmasa bo'lmaydi, xaloq bo'lasiz. Yo'q, men u banjni o'qmayman. Ko'p gaplashganlaridan keyin aytdilarki, men sizlarga bo'lmasa boshqa narsa qilib beraman. Nima? Sizlar kesadigan asbob-uskunalarni tayyorlanglar. Men bir tahorat qilib kelay. Namoz o'qiyman. Bir me'yorga yetganda badanim titrashni boshlaydi. Shunda bemalol ishlarni qila olasizlar. Tabiblar pichoqlarini qaylashdi, o'sha vaqtda endi nima qiladi pichoq bilan-da? Boshqa asbob-uskunalarni tayyorlashdi. U kishi tahorat qilib keldilar. Quloq qoqib namoz boshladilar. Namozni bir me'yoriga yetganda badanlari titrashni boshladi. Tabiblar o'sha vaqtni oddiy pichoqlar bilan oyoqlarini kesishdi. Jomda yog'ni qizdirib kelib qonab turgan oyoqqa bosishdi. Jizg'anak qilib qatirib qo'ysa qon chiqmay qoladi. Ana shunda ekan uzoq qushlaridan ketdilar. Namoz o'qib turib bir sonini kesib oyog'ini olib tashiganini bilmadi. Lekin bu hammasi emas. Namoz o'qib, namozni huzurini, halovatini totib va ruhi poklanib Allohga yetishgan bandani namunasi ertasiga ko'rindi. Oyoqlari kesilgan kunning ertasiga xabar keldi, 17 yoshli o'g'lingiz otdan yiqilib o'lib qoldi dedi. Butun ahli Madina atrof javonib ta'ziyaga kelishni boshlashdi. Ta'ziyaga kelganlar, sizni bolangizni o'rniga meni bolam o'lsa bo'lmasmidi? Sizni ayog'ingizni o'rniga meniki kesilsa bo'lmasmidi? Kabi odamlarga xos ta'ziyalarni aytishdi. Bu kishi indamay turaverdilar, turaverdilar. Keyin bir ilmli kishi keldi. Siz dedi, ayog'ingizni bittasini olib, keyingisini qo'ygan Xudoga shukr qiling. Bolalaringizni bittasini olib qolganlarini tirik qo'ygan Allohga shukr qiling dedi. Shunda u zot aytdilarki, Allohga qasamki, meni musibatimdan sadman ko'ra yaxshi ta'ziya otgan odam bo'lmadi dedilar. Ana ruhi pok kishilar, qalbi pok kishilar, islomiy aqida bilan, axloq bilan ichini poklagan odamlarni holi mana shunda bo'ladi. Shuning uchun biz ham namozlarimizda shu saviyani ko'tarishimiz kerak. Odamni xushu'iga qarab, qalbini hozirligiga qarab namozini saviyasi ham shunda bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, bir odam namoz o'qiydi-yu, namozini 10 dan biri bilan qaytadi. Bittasi 9 dan biri, bittasi 8 dan biri, 7, 6, 5, oxiri yarim. Demak, qalb hozirligi, xushu huzuvini joyidaligi bilan namozning savobi bo'linavorar ekan. Kim ko'proq olaman desa, buni ko'proq qilsin. Boshqa bo'lsa, boshqasiga o'tsin. Ana shu taraflarni biz nihoyatda yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Yaxshi bir namozlarimizni qoyim qilish paydan bo'lishimiz kerak. Ruhiy